Bu спальный komplektimizda hozirgi kunda trendda bo'lib turgan расцветка lar bilan kombinatsiya etib, ajoyib etib taxlab qo'yibmiz. Bemalol kelaverasizlar. Kvartirada yashaydigan bo'lsangiz ham ajoyibgina o'rnashib turaveradi. Qaranglar, birinchisi shkafi bo'ladi, kattagina tiyib taxlangan, hamma narsalar sig'adi. Bu yerda yana shunday oyna bilan kombinatsiya etib, xullas dizaynini ko'rasizlar, bahosini beraverasizlar. Bu ham narsa спальный sina keladigan bo'lsak, спальный ham аккуратный chiqqan. Bosh ujlarni o'zlaringiz ko'rasizlar, high-tech variantda bo'ladi. Плюс bu komplektimizning o'zida matraslar ham qo'shib beriladi. Sofalari bilan birga спальный ni yonidan olib kerak, ikkidan shuning ajoyib tumbuchkasi ham kerak bo'ladi. Tumbuchkasi ham ko'rib turasiz, high-tech variantda taxlangani bo'ladi va albatta turmasi nechik bo'ldi desanglar, turmasi oynasini qaranglar, необычный etib ishlangan. Bu yerda yana oyna bilan tortmalar ham taxlangan, pufiklari bo'ladi. Плюс bu yoqda tortmasi, hamma narsasi joy joyida taxlangani bo'ladi. Chesteri qanaqa desangizlar, chesterni ham ko'ring, yana темно коричневый bilan молочный kombinatsiya etib, zo'r etib taxlab berganmiz. Ya'ni komplektni o'zini moslatib. Narxi qiziq bo'lsa, kommentariyada narx tag ketinglar, javob beramiz. Boshqa расцветка si kerak desangizlar, boshqa расцветка sini ham taxlab beramiz. Xullas, bir gap bilan aytganda, sizga ne yoqman bo'lsa, shularni o'zgartirib, sizni uyingizga moslatib, aynan Albero mebel taxlab beradi. Доставка si, установка si ichida.